Turon tarixining tilsimlari ko'p. Turkiylarning kelib chiqishi, ularning dastlabki hukmdori haqida ham turli afsonalarga yo'g'rilgan tarixiy bahs-munozaralar bisyor. Ulardan biri shu paytgacha afsonaviy shaxs sifatida ko'rilib, tarix qatlarida e'tibordan chetda qolib kelayotgan Afrosiyob shaxsidir. Turon davlatchiligi, demak, ayni paytda bugungi o'zbek xalqi va O'zbekiston davlatchiligi poydevoriga asos solgan buyuk davlat arbobi va mohir sarkarda Sak Iksitlar qavmi dohiysi Alp Ertonga Afrosiyob simosini o'rganish bugun biz uchun ham farz, ham qarz desak mubolag'a bo'lmaydi. Alp Ertonga degan inson tarixiy shaxs deb hisoblayman. Ayrim joy nomlari o'z-o'zidan shakllanib qolmadi. Masalan, Samarqanddagi Afrosiyob. Yoki davlat tadqiqotlarini biz olib boryapmiz, xalq orasida yuribmiz. Olis hududlardagi, tog'li hududlardagi qishloqlarga borib, xalq og'zaki ijodini, rivoyatlarini o'rganyapmiz. Jumladan, xalq og'zaki ijodida O'zbekistondagi, ayniqsa janubiy vohalarda ko'proq tadqiqot ishlarini olib borganimizda biz guvohi bo'ldikki, xalq og'zaki ijodida Afrosiyob, ya'ni Alp Ertonga shaxsi muhim o'rin tutadi. Alp Ertonga haqidagi dastlabki ma'lumotlar eng qadim yozma manbalardan biri Avestoda uchraydi. Bu kitobda dastlab etnonim nomi sifatida keltirilgan Turk Firdavsiyning Shohnoma dostonida kurashchan va yovuz qahramonga, ya'ni Turon va Turkiston hukmdoriga aylantiriladi. Firdavsiy turni jangovar Turon hukmdori sifatida Eron va uning podsholariga qarshi qo'yadi. Afrosiyob aynan turning avlodidan tug'ilgan Turon hukmdoridir. U ham dostonda Turonning eroniylar nazaridagi yovuz podshosi sifatida ko'rsatilgan. Avestoda ham Alp Ertonga haqida endi boshqacha ismda Fragandis deb ataydi va Farnni olish uchun, ya'ni o'sha omatni olish uchun u harakat qildi deb yozadi. Endi Avestoda yoziladi. Ko'pincha Turonning ilk hukmdori sifatida eslatiladi bu Alp Ertonga yoki Afrosiyob. Lekin shunga qaramay men qo'shimcha qilgan holda u nafaqat Turonning balkim Eronning ham hukmdori bo'lganligini aytib o'tmoqchi edim. Sababi bu inson 28 yil davlatni boshqarganligi aytiladi va shuning 12 yili Eron shahrini boshqarishga ketgan. Afrosiyob Alp Ertonga shaxsi to'g'risida manbalar turlicha izohlanadi. Ayrim bir manbalarda Nuh payg'ambarning avlodlari nomi, Yofasning avlodi nomi bilan ham bog'lashadi. Endi biz e'tibor berishimiz kerak, joy nomi bilan ham bog'lashimiz mumkin, manba bilan ham bog'lashimiz mumkin, adabiyotlardan ham bu shaxs to'g'risida ma'lumotlar berilgan. Demak, biz faqatgina afsona degan so'zni ishlatmasligimiz kerak. Mahmud Qoshg'ariy Devonul lug'ati turk kitobida alp so'zini quyidagicha izohlaydi. Alp botir, qahramon. So'ngra kitobda Alp Ertonga haqidagi mashhur marsiya keladi. Tonga so'zi esa devonda quyidagicha izohlanadi. Tona yo'lbars jinsidan bo'lgan bir xil hayvon. U filning kushandasidir. Bu so'zning asosiy ma'nosi shudir. Lekin bu so'z turklarda ma'nosi o'zgargan holda qo'llanadi. Bu so'z ko'pincha odamlarga laqab o'rnida ishlatiladi. Chunonchi, Tona xon, Tona tegin va shu kabilar. Turklarning ulug' xoni Afrosiyobni Tona Alp Er deb atar edilar. Yo'lbars kabi kuchli bahodir odam demakdir. Alp Ertonga to'g'risidagi dastlabki tadqiqotlar 1995 yilda O'zbekistonda ilmiy risola chop etildi va o'sha Alp Ertonga jangnomasi o'sha yerda yozildi. Birinchi 1995 yilda yozilgan mana shu Alp Ertonga shaxsiga murojaatdan keyin ko'proq adabiyotshunoslarimiz murojaat qildi. To'g'ri, adabiyotshunoslarimiz ham murojaat qilishi kerak. Alp Ertonga shaxsi bu xalq og'zaki ijodida o'rin oldi. Lekin biz Alp Ertonga shaxsini, men o'ylaymanki, tarixiy shaxs sifatida ham o'rganishimiz kerak. Afrosiyob ikki so'z.
afro va siyob so'zlaridan tashkil topgan. Afro so'zi arabcha bo'lib, ot ma'nosini bildiradi. Eron afsonalari va yozma adabiyotidagi qahramonlar nomiga azaldan ot, ya'ni asb so'zi qo'shib ishlatilgan. Afro siyob forschada qora ot, qora otliq ma'nolarini beradi. Qora so'zi faqat rang ma'nosida qo'llanmay, bu tushunchaning turkiy xalqlarda kuchli, bahodir kabi ma'nolari ham mavjud. Afrosiyob ibn Bumanch, ibn Inat, ibn Rishman, ibn Turk, ibn Zabanasp, ibn Arshasp, ibn Tuch. Nihoyat Manuchehr Afrosiyobdan podshohlikni tortib olib, uni Erondan haydadi. Keyin ikkovi mashhur bir otishma tufayli yarashdilar. Abu Rayhon Beruniyning qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asaridan. Beruniy ham Alpertonga haqida, ya'ni Afrosiyob haqida juda ko'p ma'lumotlarni beradi. Uning aytishicha, mana Iskandardan dedi, Iskandardan 900 yillar oldin Xorazm hududlarida, umuman Turon hududlarida turkiy hukmdor shu hududlarni boshqarar edi. Va ironliklar kelib undan hukmdorlikni uzurpatsiya qildi, ya'ni tortib oldi deydi. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, bundan 2700 yillar oldin Turonda shunday bir hukmdor, ya'ni uzoq yillar davlatni boshqara olish qobiliyatiga ega bo'lgan hukmdor bo'lgan va uning nomi yillar davomida o'zgarib ketgan. Ya'ni ammo mana shu shaxs bugungi kunda biz Afrosiyob, Alpertonga deb atayotgan shaxs uchun prototip bo'lgan. Nazar solib qarasang, turk beklari, turk beklarining eng yaxshilari. Ular orasida eng nomi mashhuri va baxti kulib boqqani Tonga Alper nomli bek edi. Mushohadasi keng, san'at hunarlari behisob ko'p, bilimli, zakovatli sara odam o'sha edi. Tojiklar uni Afrosiyob deb ataydilar. U talay ellarni o'z tasarrufiga olgan edi. Tojiklar u haqda kitobda yozib qoldirganlar. Bo'lmasa, u haqda kim nimani ham bilardi? Yusuf Xos Hojibning Qutadg'u bilik dostonida. Yana bir joyni kuzatdik. Biz Qashqadaryo viloyatiga borganimizda Ko'l degan qishloqqa bordik. Olis, o'sha Hazrat Sulton cho'qqisiga borib berish yo'lida joylashgan olis hududdagi Shahrisabz tumanidagi Ko'l degan qishloqqa bordik. Ko'l degan qishloqda aholisi soni unchalik ko'p emas. Lekin u yerda xalq orasida juda boy afsona va rivoyatlar saqlanib qolingan. Shunday rivoyatlardan biri o'sha qishloqda joylashgan, uni o'sha qishloqni kun chiqar tomonida yurib kelganingizda ko'riladi va o'sha yerda joylashgan g'orga e'tibor beraylik. O'sha g'orni mahalliy Afrosiyob g'ori deyishadi mahalliy aholi. Afrosiyob g'ori nima uchun shunday atalgan deb so'rasak, bilmaydi, lekin Afrosiyob nomi bilan bog'liq deydi. Bo'l, boshqa ma'lumotni bilmaydi. Lekin o'tmishdan shu joy nomi Afrosiyob g'ori nomi bilan atab kelingan. E'tibor bering. Afrosiyob bu tarixiy shaxs ekanligini isbotlashi mumkin. U yerda tadqiqot ishini olib borish kerak. Va mana shu tadqiqot ishida tarixiy shaxs borligini isbotlashi mumkin. Afrosiyob oniy ba'zi deb durlar kim? Shang binni tur binni Faridun o'g'lidir va ba'zi aning nisbati Kayumarzga yetkirib turlar. Ammo burung'i durustroqdir. Chun Navdarni o'ltirdi. Eron mulkini andoq buzdiki, oz yerda ma'murlik qoldi. Afrosiyob podshohligi 12 yil erdi. Alisher Navoiyning Tarixi Muluki Ajam asarida G'aznaviylar davrida, ya'ni shohnomadan keyin bu shaxs qora ro'yxatga tushib qoldi. Hozirgi til bilan qora rangga bo'yalib qoldi. Va Alisher Navoiy ham o'shaning uchun qisqaroq bu haqda yozib o'tgan. Bugungi kunda O'zbekistonda ko'plab tarixchi olimlar Afrosiyobni tarixiy shaxs sifatida tan olgilari kelmaydi. Uni afsonaviy shaxs va ma'lum bir xalq tomonidan to'qib chiqarilgan milliy qahramon deb biladi. Buning ham o'z sabablari bor, albatta.
Sovet davriga kelib, Afrosiyob Alper Tungani turklardan uzoqlashtirish, iloji boricha uni yashamagan qahramon sifatida ko'rsatish nihoyatda avj oldi. Buning tepasida Sovet tarixining ideologlaridan biri Bartolt turar edi. Bartolt qoraxoniylar o'zlarini Afrosiyobga oborib taqaydilar, lekin Afrosiyob tarixiy shaxs emas deydi. Va shundan keyin asta-sekin tarixshunoslikda, adabiyotda va boshqa mana shunga yaqin fanlarda, arxeologiyada Afrosiyob masalasiga asta-sekin nuqta qo'yila boshlandi. Dar haqiqat, aynan Bartolt va boshqa Rossiya sharqshunoslari ta'sirida Sovet tarixi fanida 20-asrga kelib, Afrosiyob tarixiy shaxs maqomidan mahrum qilindi. Kommunistik mafkura buning uchun barcha vositalarni ishga soldi. To'ron davlati va Afrosiyob haqidagi fikrlar esa safsataga chiqarildi. Afsuski, bu mafkuraning bunday og'ir ta'siridan bugungi kunda ham ko'plab mashhur o'zbek olimlari qutula olishmayapti. Hozirgi kunda Afrosiyob Alper Tunga masalasi yuzasidan tarixchilar ikkita alohida guruhga bo'lingan. Birinchi guruh Afrosiyob Alper Tunganing alohida obrazlar ekanligini va uning tarixiy shaxs bo'lmaganligini, ya'ni turkiy xalqlarning orzusidagi bir lider, hukmdor bo'lganligidir. Ikkinchi guruh esa Afrosiyob Alper Tunganing aynan bir shaxs ekanligi va u shaxsning tarixiy shaxs bo'lganligi, farzandlari, bolalari, ota-onasi, qabri, bularning ko'pchiligi hozirgi tarixiy haqiqatga yaqin kelishi va davlatni boshqargan yirik hukmdor sifatida Turonning ilk o'zi nomi ham o'sha Turonning yo'lbarsdek kuchli hukmdori ma'nosini anglatadi. Ya'ni shunday bir shaxs bo'lganligini ta'kidlovchi guruhdir. Afrosiyob mavzusiga ilk marta qo'l urganimda yoki talabalik davrlarida men ham Afrosiyobning afsonaviy obraz ekanligini miyamga singdirib olgan edim. Lekin asta-sekin turkiy tarixga, turk tarixiga kirib boraverganimdan keyin Afrosiyob Alper Tunganing tarixiy shaxs ekanligi, uning yashaganligi, endi qabrini juda aniq ayta olmaymiz, lekin ishora qilingan joylar bevosita to'g'ri bo'lishi mumkinligi haqidagi xulosalarni o'zimda shakllantira boshladim. Bu obraz juda qadimgi. Va Avesto davridan, miloddan avvalgi o'sha 9-asrdan olib kelinadigan bo'lsak, o'sha obrazdayoq kelgan. Ya'ni demak shuni anglatadiki, birinchi oriylarni kirib kelishi to'lqini Hindiston va Eronga kirib, Hindistonga kirganda Juhukar madaniyatini tugatib, Mohanjo-daro madaniyatini tugatib, qoldiqlarini joylashib olishi, ko'chmanchilarni hokimiyatga chiqib olib, u yerda mahajana padalarni tuzishi, keyin Eronning hududiga kirib borib, u yerda o'zini media shaklidagi yurik qiyofasini va Mesopotamiyaga kirib turib, u yerda Mittanni davlati shaklida oriylarni davlatini tuzishi va ularni doimiy ko'chish natijasida bu jarayon to'lqinsimon bo'lganligini ko'rsatadi va o'sha to'lqinlarning ichida haligi migratsion to'lqinlar va assimilyatsiya natijasi Alper Tunga asari 1,5 ming yil davomida bir obrazni gavdalanishiga olib kelgan. Aslida Alper Tunga nomli yoki Afrosiyob nomli bevosita bir shaxs yashagan bo'lishi mumkin emasdir, ammo ilk shu turkiylarni birlashtirgan, yirik davlat qurgan, qanaqadir bir buyuk 30 yil boshqargan bir buyuk hukmdor o'tgan. Masalan, buni biz O'g'iznomadagi O'g'izxon yoki Hunlarning mashhur bahodirlaridan biri bo'lgan Maudun Shanyuy, shular kabi, ya'ni bir shaxs ekanligini aytishimiz kerak bo'ladi. Alper Tunga Turon pastekisligida yashagan barcha turkiy qavmlarni birlashtirish uchun tinimsiz kurashgan. U sharqda uyg'urlarga qarshi jang qilgan. Irtish daryosi bo'ylariga qo'shin tortib borib, Basmil qavmini bo'ysundirgan. Turondagi barcha turkiy xalqlarni bir davlat qilib birlashtirgan.
biz bir narsa e'tibor beraylik. Ma'lum bir hududdagi shaxslar, masalan, Eron zabon aholi yurtimizda yashaydi. Lekin biz Eron xalqlari ularni tilini tushungan yurtimizdagi o'sha Eron zabon xalqni millatni tilini tushungani bilan lekin doimiy dushmanona kayfiyatda bo'lib kelgan. Doimiy bosqinchilik urushlari ularni o'zini birodari deb qabul qilmagan. Shuning uchun ham biz bilishimiz kerakki, yurtimizdagi o'sha Eron zamon aholi kelib chiqishi Erondan emas. Hattoki oriylarni ham ko'proq Eroniy zabon deb qarashadi. To'g'ri, masalan, oriylar tilidagi o'sha qadimgi manbalardagi ular kelib yashagan aslida turkiy dunyo vakillari edi. Oriylar keldi, O'rta Osiyo orqali Eronga va Shimoli Hindistonga borib o'rnashib qoldi. Va oriylar soni kamligi uchun ular ko'proq Eroniy zamon aholi sonini, tilini keyinchalik yashab qabul qilib qolishdi. Buni ham biz unutmasligimiz kerak. Alp Ertonganing farzandlari ham xuddi otasidek Turonda ko'plab shahar va qishloqlarga asos solgan. Uning Qoz ismli qizi bo'lgan va u hozirgi Eron hududidagi Qazvin va Qum shaharlarini barpo qilgan. Shuningdek, Tarim so'zi Afrosiyob avlodidan bo'lgan xotinlarga nisbatan qo'llanilgan. Qotun so'zi Afrosiyobning qizlaridan bo'lganlarning nomidir. Turkiylar orasida xotin degan so'z bor yoki turkon xotin degan nomlar tarixda bizda ma'lumki, mashhur bir tarixiy shaxslar ayollar nomi ham tilga olinadi. Mana shu xotin nomi ham o'sha qotun so'zdan, ya'ni o'sha Afrosiyobning qizining nomidan kelib chiqqan degan fikrlar bor. Afrosiyobning qizining ismi Qaz bo'lgan, ya'ni g'oz. G'ozdek chiroyli, g'ozdek kerilib yuradigan. Va Qaz mana shu Afrosiyobning qizi Qaz o'sha yerda Qaz o'yinini o'ynagan deydi, g'oz o'yinini o'ynagan yoki ismi shunaqa bo'lgan va shu shaharga Qaz nomi berilgan. Yoki bo'lmasa Barsxan degan joy nomi ham uchraydi. Bu Afrosiyobning o'g'liga berilgan nomlardan biridir. Alp Ertonga miloddan avvalgi 8-asrda Buxoro yaqinida Romitan shahriga asos solgan. Buxoro hisorini ham u barpo etgan. Turkiy xalqlar ichida Afrosiyobga eng ko'p da'vogarlik qiluvchi xalqlar, eng ko'p da'vogarlik qilsa arziydigan xalq bu biz o'zbeklardir. Sababi bugungi kunda islomgacha bo'lgan davrdagi tarixiy arxeologik rasmlarni birlashtirgan o'zida rasmlarni o'zida birlashtirgan yirik kompleksning nomi ham Afrosiyob deb nomlanadi va u Samarqandda joylashgan. Va Narshaxiyning tarixi Buxoro asarida keltirilishicha Afrosiyobning qabri boshqa manbalardagiga qaraganda aniqroq bir muncha haligi yo'l ko'rsatkichlar holatida keltirilgan qabr ham Buxoroda joylashgan. Va uchinchisi Afrosiyobning vafotidan keyin undan juda ko'p mol-mulk qolganligi va u bugungi kunda O'zbekistonning Xorazm hududlarida joylashgan hududda qolib ketganligi va Sosoniylarning hukmdorlari shu yerga kelib 12 yil davomida o'sha eshaklarda, xachirlarda Afrosiyobning boyliklarini Eronga tashiganligi aytiladi. Ko'ryapmizki, O'zbekistonning 3 ta katta yirik tarixiy shahri ham Samarqandda, ham Buxoroda, ham Xorazm hududida Afrosiyob bilan bog'liq hududlar bor. Romtin bu katta bir qondizga ega va mustahkam bir qishloq bo'lib, Buxorodan qadimiyroqdir. Ba'zi kitoblarda bu qishloqni Buxoro deb ataganlar. Bu qishloq qadim vaqtlarda podshohlarning turar joylari bo'lgan. Buxoro shahari bino bo'lgandan keyin podshohlar qish faslidagina bu qishloqda turadigan bo'ldilar. Bu qishloqni Afrosiyob bino qilgan. Afrosiyob har vaqt viloyatga kelganida shu qishloqdan boshqa joyda turmagan. Abu Bakr Muhammad ibn Ja'far Narshaxiyning Buxoro tarixi kitobidan. Turkiyalik olim kelyapti. Erjas Demiri O'zbekistonda tadqiqot ishini olib boryapti. Buxoroda borib qadimiy qabrni o'rganyapti-da, mana shu joy
Alp yer tunga shaxsi mana shu joy bilan bog'liq deydi. Va bunga yaqin tadqiqot ishlari olib borildi. Muhtaram ustozimiz Qahramon Rajabov tomonidan ham olib borildi. U kishining fikrlari ham Alp yer tungani turkiy millat vakili sifatida, Turon hukmdori sifatida gavdalantirgan u kishi fikrlarida. Va Alp yer tunga yashagan tarixiy shaxs u Alper Tunga yashagan tarixiy shaxs sifatida gavdalanganini ko'proq Romiton tumani bilan bog'lanadi. Buxoro viloyatining Romiton tumani bilan bog'lanadi. Yurtimiz hududida Afrosiyob nomi bilan bog'liq bir qator joy nomlari mavjud. Ammo ularning barchasini ham Alper Tunga bilan bog'lay olamizmi? Buxoro shahrida yashagan bo'lsa, Alper Tunga, masalan, o'sha Buxorodagi Siyovush nom bilan bog'liq joylar yoki o'sha Romiton so'zini o'zini ham kelib chiqishi yoxud Samarqand shahridagi nomni kelib chiqishi, Qashqadaryoning tog'li hududidagi Afrosiyob g'orining nomini kelib chiqishi bu tarixiy shaxs borligidan dalolat beradi. Bugungi kunda O'zbekistonda Afrosiyob nomi bilan bog'liq 30 ga yaqin, balki undan-da ko'proq arxeologik joy nomlari mavjud deb eshitgan edim. Yirik-yirik joylar bevosita shu inson qurdirmagan bo'lsa ham, shuning nomiga bag'ishlab atalganini ko'rishimiz mumkin. Biroq bu yerda shunday xulosa kelib chiqadi. Demak, Afrosiyob yashagan shaxs bo'lishi mumkin. U shunday buyuk davlat arbobi bo'lgan bo'lishi mumkin. Nega bo'lmasa, shuncha bir O'zbekistonning o'zida 30-40 ta joy nomi uning nomi bilan atalyapti. Hali biz O'zbekiston hududidan tashqariga chiqmadik. Afrosiyob nomi yoki Afrosiyobning farzandlari nomlari bilan bog'liq joylarni izlashga, ya'ni bu ham Afrosiyobning Turon tarixida o'zining o'chmas izini qoldirgan yirik davlat arbobi yoki bo'lmasa keyingi hukmdorlar uchun ideal hukmdor tipajini yasab beruvchi bir inson bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Turon bilan Eron o'rtasidagi qarama-qarshiliklarning yangi bosqichida Eronda hokimiyatni qo'lga kiritgan Siyovushning o'g'li Kayxusrav Turonga bostirib kiradi. Bu voqea taxminan miloddan avvalgi 630-yili sodir bo'lgan. Turon xoqoni Alp Ertonga bilan kuyovi Siyovushning o'g'li Kayxusrav o'rtasida shiddatli janglar kechgan. Miloddan avvalgi 626-yilgacha davom etgan jang turonliklarning g'alabasi bilan tugaydi. Jangdan keyin sulh tuzilib, mag'lublar g'oliblar sharafiga katta ziyofat beradi. Biroq Eron shohi Kayxusrav Alp Ertongani ziyofat paytida mayga zahar qo'shib berib o'ldiradi. Turon xoqoni Alp Ertonga ishonuvchanligi va soddadilligi uchun Eroniylarning makr va hiylasiga qurbon bo'ldi. Xoqonning uxlab yotgan lashkarboshlari ham tig'dan o'tkazilgan. Alp Ertonganing vafoti xuddi masalan Alisher Navoiy vafot etganda butun Astrobod yig'ladi deganidek, ya'ni Alp Ertonga vafot etganda juda ham haligi turkiy xalqlar uning orqasida qolgan sarkardalarning sarosimaga tushganligi va nihoyatda g'am chekkanligini aks ettiruvchi bir marsiya ham keltiriladi. Ya'ni Alper Tunga o'ldimi, yomon dunyo qoldimi, endi yurak yirtilur deb. Bu marsiyaga e'tibor beradigan bo'lsak, zaharlanib o'ldirilgan Mina ko'z oldimizga keladi. Ya'ni saklarning hukmdori Mina zaharlanib o'ldiriladi va unga nisbatan afsona va rivoyatlar va jumladan Marsiya ham to'piladi. Bu fikrlar, bu so'zlar masalan o'sha miloddan avvalgi davrdagi davr bilan izohlanyapti. Lekin 10-chi, 11-chi, 12-chi asrlarda jumladan 15-chi, 16-chi asrlarda ham Alp Ertonga shaxsiga murojaat qilinyapti. Alp Ertonga Buxoroda dafn etilgan joy tarixiy manbalarda uzoq yuluq ko'rsatilsa-da, u vaqt sinoviga bardosh berdi va xalq xotirasida abadiy qoldi. Oradan asrlar va ming yillar bir-birini quvlab kechdi. Sharqning eng ko'hna shaharlaridan biri Buxoro
bir necha marta turli yog'iylar qo'liga o'tdi. Shaharning muqaddas joylari otlar tuyog'i ostida toptaldi. Mozorlar buzib tashlandi. Avlodlar almashinuvi bilan qadriyatlar ham o'zgarib turdi. Xalqimizning diniy e'tiqodlari va urf-odatlari ham almashdi. Tarixiy nomlar va shonlar o'zgardi. Biroq Buxoroda Alp Ertongi haqidagi xotiralar tirik tarix sifatida otadan bolaga, o'g'ildan nevaraga o'tib, u bugungi kunga ham yetib keldi. Bu xotiralarda Alp Ertongi o'zbek xalqining eng qadimgi milliy qahramoni ekanligi va u Buxoroda dafn etilganligi keltiriladi. Alp Ertongi haqidagi xalq qo'shiqlari hamon xos davralarda o'zgacha yangraydi. Afrosiyob nomi bu minani o'zi edi. Aslida mina Afrosiyob. Bu Saklar hukmdori. Saklar yurtimizda yashagan. Masalan o'sha Yerqo'rg'on, Uzunqir yoki ba'zi kabi janubiy hududlarimizdagi voqealarda ham umuman yurtimizda saklar yashaganligini ko'pchilik inkor etmaydi. Mana shu saklarning hukmdori mina aslida Afrosiyobning o'zi. Lekin Turkiy dunyo vakillari uni Alp Ertongi deb atashdi va Eron izobi aholi uni Afrosiyob deb atashdi. Agar biz Afrosiyobni o'rganmasak, uning nomini targ'ib qilmasak, biz uni yo'qotib qo'ygan bo'lamiz. Avvalo birgina quvonchli narsa bu tezyurar poyezdimizning nomi Afrosiyob nomi bilan atalishidir. Qani edi O'zbekistonda Alp Ertongi nomi bilan ataluvchi universitet ochilsa yoki bo'lmasa qani edi Afrosiyob yoki Alp Ertongi nomi bilan bog'liq yirik bir serial yaratilsa. Xulosa qilib aytganda, qadim Turonning ilk hukmdori nomi afsonaga aylanib, bugungi kungacha yashab kelayotgan Alp Ertongini o'z nomi bilan atash tiklanishi lozim bo'lgan tarixiy haqiqatning yana bir muhim nuqtasidir. Bu orqali Alplar yurti bo'lgan bu zamindan hali yana necha alpomishlar yetishishiga umid uyg'onadi.